Ey! Qo'ng'iroqning ovozini eshitmadingmi, ha? Oyijon. Salom oyijon. Boshqalarning kelinlari uy ro'zg'or tashvishida bo'lishadi. Bizni xonim sahar ketib, oqshom qaytadi. Bizni xonimning qo'lidan hech balo ish kelmaydi. Bularni kayfu safo qilib o'tirishlarini qaranglar. Qaranglar. Mana bu yerda kayfu safo qilib o'tirgandan ko'ra ana u tashqarida suvda qolgan kirlaringni osib qo'y. Bildingmi? Kiyimlarni sadoqat osib qo'yadi. Qachongacha sadoqat sen uchun bu ishlarni bajaradi, ha? Qachongacha? Nima seni otangdan qolgan xizmatchimi u? Oyijon. Agar sen yaxshi kelin bo'lganingda, uy ro'zg'or tashvishlari bilan ovora bo'larding. Mana. Oyijon, men yillarcha o'qib mehnat qilib doktor bo'ldim. Xalqimizga xizmat qilsam deyman. Agar men kuniga 10 ta, 15 ta kasalga yordam bersam, o'zimni baxtli his etaman. Voy, buni gapini qaranglar. Ey, buni gapini qara. O'sha oting qurg'ur sadoqat o'qildi, buqildi, seni yo'ldan chiqardi. Ha, yo'ldan chiqardi. Meni hech kim yo'ldan chiqara olmaydi. Sen shunday deb o'ylaysan. Uyda o'tirmaysan, meni aytganlarimni qilmaysan. Ha. Oyijon, tushunsangiz chaqir. Agar men ishlamasam, menga qara. Mana meni gapimga kirmaydigan bo'lib qoldi. Mana bu ham meni gapimga. Qani ket. Ha, qoch. Menga qara. Sen bir og'iz gapimga 5 marotalab javob beryapsan, ha? Mendan nima xohlaysan? Ayt, nima xohlaysan? Voy, men sizni og'zingizni ochib turmayman. Voy, yordam beringlar. Hay, kim bor? Voy, bormi birorta odam menga yordam beringlar? Hay. Men borman, men. Voy, siz bormisiz? Men bo'laman sizga Voy, yordamchi. shunday qiling, yordam bering menga. Bu personajlaringiz sahnada qancha yillardan beri birga bo'lishidan qat'iy nazar sizga zarracha ko'makdosh bo'lmagan. Mana bugundan boshlab sizga yordamchim mana men bo'laman, qadrli qaynona. Shunday qiling. Hay, yordam bering. Assalomu alaykum ahli O'zbekiston. Teatr san'atining shinavandalari, muxlislari. Teatr bu xalq bilan tirik. Xalq bu teatr bilan tirik. Qadrli do'stlar, bugungi ko'rsatuvimizni aziz mehmoni Toshkent shahriga qadam ranjida qilgan va studiyamizni o'z poy qadamlari bilan, chiroyli go'zal ijodlari bilan munavvar qilgan bu teatr jamoasi Samarqandning, nayinki Samarqand, butun O'zbekning buyuk tarixlariga ega bo'lgan bir Kattaqo'rg'on degan bir go'zal shahar bor. U yerda qariyb 105 yildan beri ijodiy faoliyatini davom ettirib kelayotgan mana shu bir go'zal teatr bor. Bu Kattaqo'rg'on shahar drama teatri. Bu teatrda juda ko'plab ijod qilgan insonlarimiz bu dunyoni tark etib ketgan. Alloh joylarini jannatlarda qilsin. Bugun ularning ishlarini qo'ldan olgan mana shunday bir teatr kollektivi. Bu yerda uning bir kichkinagina bo'lagi tashrif buyurgan. Butun dunyo miqyosida o'zbek teatr san'atini, o'zbek milliy qadriyatlarini, o'zbek millatining urf-u odatlarini tarannum qilib, eldan, yurtdan va butun dunyodan olqish olayotgan insonlar xizmat qilyapti. Bugungi ko'rsatuvimiz Qaynona deb nomlangan Majid Shamxalov, Ozarbayjon adibini qalamiga mansub. Bu spektaklni
ko'plab teatrlarda sahnalashtirilishi bilan barobarida Ozarbayjon film studiyasi tomonidan muvaffaqiyat bilan suratga olingan va bu butun xalqimizga, bizni o'zbek xalqiga ham, Ozarbayjon xalqiga ham va o'sha qaynona kelin munosabatlari hukm surib turgan barcha millatlarga birday go'zal bir asar sifatida qabul qilingan. Boshqa qaynonalar kelinlardan rozi bo'lib kun ko'radilar-u, men esa har doim o't olov ichida qolaman. Ha? Meni kimda kamchiligim? Kimda kamchiligim bor? Ayt. Bilmay qoldim, sizga yana qanday kelin bo'lishim kerak? Ha! Men sen bilan pachakilashib o'tirmayman. Ha! Bu uy meniki. Xohlaganimni qilaman. Ha! Kelin men uchun supurgi. Qayerga tashlasam, o'sha yerda turadi. Kechirasiz, men bu uyga supurgi emas, kelin bo'lib kelganman. Ha, shunaqami? Unday bo'lsa, ana katta ko'cha. Voh, ket. Gulbahor opa, men gapirsam gapirib o'tiraveraman. Shuning uchun ko'proq sizlarni fikringlar, sizlarni so'zinglar tomoshabin uchun aziz. Teatrimiz mana 105 yil bo'ldi tashkil topganiga. 1921-yilda tashkil topgan. Endi teatrimizni ko'p yillar davomida badiiy rahbari, shu direktor bo'lib ishlagan ustozimiz O'zbekiston xalq artisti Bahodir Yo'ldoshev va onalari, O'zbekiston xalq artisti Shirinxon Ayamiliyeva bo'lganlar. Agar teatrni salohiyatini bilmoqchi bo'lsang, uni qo'ygan spektakllaridan bilish mumkin deydi-yu. Bizani teatrimizda juda katta asarlar qo'yilgan. Buni hozir bitta aytib o'tishni iloji yo'q, endi vaqt juda ham qisqa. 16-yillarda prezidentimiz kelganlardan keyin juda ko'p teatrlarga yoshlarni qo'ydilar. Rahbar sifatida mana ana shular teatrga kelgandan keyin qanaqadir bir yangilik topish uchun, faqat yangilik uchun yugurishdi. Shu paytgacha hech qaysi davlatlar bilan, masalan o'sha Ozarbayjon deysizmi, Indoneziyada, Gruziya deysizmi, Turkiyalar bilan hech qaysi davlatlar bilan memorandum tuzilmagandi. Shular kelgandan keyin, shu yoshlar teatrga kelgandan keyin butun mana bizni teatrimiz hozir adashmasam 25 ta davlat bilan memorandum tuzildi. O'sha memorandum tuzilgan davlatlardan rejissyorlar keldi. Bizga shu spektakllar qo'ydi ular. Va biz shu spektakl bilan o'sha davlatlarga bordik. Faylasuflarning aytishlaricha, hayotda mumkin bo'lmaydigan ishni o'zi yo'q. Biz Jannat xonamni eskilik tushunchalarini o'zgartirish uchun barcha o'yin vositalarini ishga solamiz. Qanday vositalar? Masalan, sen Jannat xonim xohlagandek go'yo sevdodan ajrashasan. Ajrashaman? Go'yo ajrashsan. Keyin Jannat xonim xohlagandek go'yo boy bir badavlat qizga uylanasan. Uylanaman? Go'yo uylanasan. Go'yo. Keyin radandandada ridandinandi rindadidandi keyin esa to'ppa-to'g'ri Moskvaga qarab yo'l olasan. Moskvaga? Moskvaga ketganday bo'lib, Mardachandagi dala hovlinga borib, operani yozib tugatasan. Ha, rahmat. Ha. Sen uyga borib, operani yozib tugatganingdan keyin men bu yerda shunaqangi bir hayotiy komediya sahnalashtirayki, ko'rganlar lol qolsin. Qaynona qanday kirib kelgan, Dimosh? Bilasizmi, shunaqa bir Aybek Kapadze bilan o'sha direktorlarimiz birgalashib nimadir yangilik qilishmoqchi bo'lishdi bular. Yangilik qilishmoqchi bo'lishdi-da, borib Ozarbayjonga shu qaynona spektaklini qo'yamiz. Shunaqa kelishildiki, bizaga kelib qo'yishadi shu spektaklni. Keyin bizni san'atkorlar borib ularda o'ynaydi, ular qo'yishadi shu spektaklni, ular kelib bizada o'ynashadi. Mana shunaqa bo'ldi va bizda shu spektakl sahnalashtirdi. Bizni bitta bir yutug'imiz shunaqa bo'ldiki, masalan 78-yilda bu kino olingan. Qaynona kinosi olingan Ozarbayjonda. Prezident kelib qolganlar teatrga shu spektaklni tomosha qilganlar. Nasiba Zinalova, Ozarbayjon xalq artisti o'ynagan. Keyin prezident aytganlar, nimaga buni kino qilish mumkin emas deb. Ularni birinchi o'sha prezidenti Aliyev. Keyin shuni kino qilishgan 78-yilda. Va kinodan keyin o'sha akademik musiqali teatrda bu spektakl ketib turgan ekan.
Shundan keyin Nasiba Zinalova o'tib ketganlardan keyin hech kim o'ynamagan Ozarbayjonda. Qo'rqishgan. Chunki endi o'shanday o'yna olamizmi, yo'qmi deyishgan. Va o'sha teatr bosh rejissyori o'sha paytdagi, hozir 22-yildagi bosh rejissyor kelib bizga shu spektaklni sahnalashtirdi. Va biz bu spektakl bilan borib Ozarbayjonda birinchi marta 50 yildan keyin birinchi marta biz shu spektaklni borib o'ynadik. Gulbahor opa, shu o'rinda bitta savolim borda, kichkinagina. Mana Ozarbayjon muxlislari oldida shu spektaklni namoyish etgansizlar. Chunki bir ashullachi bir qo'shiqni aytsa, inson qulog'iga o'tirib qoladi-da, ikkinchi bir ashullachi undan yaxshiroq aytsa ham qabul qilish qiyin bo'ladi. Demak, ana o'sha davrni ko'rgan, o'sha Ozarbayjonlar o'zini spektaklini shunday ko'ziga, ularni nima deydi, jismu jasadiga o'rnashib qolgan. Sizlarni ular qanday qabul qildi? Man hozir mana bular guvohlikda aytaman. Men bunaqangi tomoshabinni ko'rmaganman. Har bitta mana men hozir qanday chiqib keldim ko'rdingiz-a? Mana men xuddi mana shunaqa chiqib kelaman-da, o'sha spektaklda ham. Shunaqa tomoshabin chapakcha oladi, shunaqa har bitta gapingizga, har bitta qilig'ingizga sizni shunaqangi turib olishadi. Tim-tik turib chapakcha olishdi. Demak, bu teatrni va sizni katta muvaffaqiyatingiz. Chunki ular ana o'sha filmda ko'rgan o'zlarini qaynonasini tirik holatda qaytadan ko'rgan ekan. Xuddi shunday. Ular juda ham qaynona, bilasizmi, qanaqadir bir qaynonani boshqacha ular kutishganmi yo shuni ko'rishdimi, shunaqangi qabul qilishdi. Biz 4 kunmi, 5 kunmi o'ynadik shu spektaklni. Juda ham yaxshi qabul qilishdi. Keyin men bunaqa tomoshabinni mana bu yil teatrga kelganimga ro'parasa 50 yil to'ldi. Men 50 yilda bunaqa tomoshabinni ko'rmagan edim. O'sha Ozarbayjonda ko'rib hayron qoldim. Shunaqangi har ularni tillarini qo'shgan joyimiz bor-da, mana bu Ozarbayjon tilida. Maqollarini, yana so'zlari bor. Har bitta so'zini aytsangiz ham chapakcha olishadi. Endi bilasizmi, bu yerda bunaqa tomoshabinni ko'rmadim deyapsiz, bu ham o'rinli, lekin tomoshabinni hammasi bir toza, yaxshi ijro bo'lsa, olqishini ayamaydi. Artistdan ayamaydi. Lekin bu yerda shunaqangi bir chiroyli ish borki, millatlar o'rtasidagi qadrdonlik va do'stlik rishtalarining bog'lana boshlashi. To'g'ri. Chunki o'zbek millatiga mansub bo'lgan aktyorlar Ozarbayjonning qadriyatini, uning urfu odatini va uning yozuvchisi-yu bastakorini, rejissyorini izzat ikrom qilib, ana ularning ortida Ozarbayjon millatini hurmat qilib, shu o'zini repertuar mundarijasiga spektaklda qo'shganliklaring uchun ham ular olqishlashgan. Ana shu vatan tuyg'usi, millat tuyg'usi degan narsa shu bo'lsa kerak, adashmasam. Can ay Sevda, hanım Sevda, sene kurban, canım Sevda. Vay aylanıp gitti. Vay Sevda hanım, Sevda. Bahar gelir, yaz gelir. Yaz gelir, bahar gelir. Yüzlerin aydın olsun, buna bak. Sevinci verin. Ayaz gelir cennet hala. Vay olmasam, vay ayos kelyapti. Vay o'zim aylanay sendan, suyunchi aylansin sendan, mushluq aylansin. Azizaxon singlim, qani ofatidan boshlaylikki, o'zi shundoq joylashib olishibdi, bir tomoningizga aprislar, bir tomoningizga yaxshilar. Marhamat, Azizaxon. Qaynona spektaklini asarni olib kelgan vaqtida men o'zimga aytganmanki, men shu ofatni men o'ynayman. Mendan boshqasi o'ynay olmaydi deb o'zimga ahd qilganman. Mana ustozim guvoh. Bu ham ofatni so'zida. Bu meni boshqasi so'zim. bo'lsa beramikin, bermasmikin deb turardi. Yo'q, men o'zini aytganman. xarakterida ofat ekanda. Men shu rolni men o'ynayman, boshqasi o'ynay olmaydi. Ustozim aytganlar, qolaversa mana ustozlar, rejissyorlar ko'rganda mana shu qiz o'ynaydi degan. Alo. Bu militsiyami? Hay. Kechirasiz. Haligi bu Buyuk Bulvar ko'chasida yashovchi Ofat Saidbeli. Ha. Bilasiz, bugun meni uyimda 10 marta sodir bo'ldi. Ha.
Ha, kunduzi taxminan soat 2larda. Voy, nimalar deyapsiz? Uyimda qaynonam jannatdan boshqa hech kim yo'q edi. Ha? Boshqadan gumonim ham yo'q. It olib kelaman dedingizmi? Judayam yaxshi. Men kutaman. Chao. Hey! Endi uyimga bir kamim it ko'pak olib kelganing qolganligida. Ha? Ha? It ham olib kelaman, mushuk ham olib kelaman. Sizga kim qo'yibdiki meni chamadonlarimni yashirasiz? Kofir. Ha, kofir. Chamadonlarni men yashirdim. Ofatxon, iltimos qilaman, militsiyaga xabar bering. Itini olib kelmasa, jon Ofatxon. Mana Пожалуйста. Men ba'zi birovlarga o'xshagan berahm emasman. Aytsam aytibman. Alo. Janob Alhazo, bu men Ofatman. Ofat hozirgina sizga qo'ng'iroq qilgan fuqaro. Ha. Xullas, arizamni qaytarib olaman. Ashyolarim topildi. Voy. O'g'ri kim deysizmi? O'g'ri qaynonam. Jannat. Menga bu rol nasib qilganidan xursandman. Mana shu spektakl sahnalashtirdik, o'ynadik, judayam muvaffaqiyatli bo'ldi. Keyin vaqtlar o'tib biz Ozarbayjonga ketishimiz kerak bo'ldi. Men o'sha vaqtda operatsiya bo'lgandim, yura olmaydigan shunaqa og'ir operatsiya edim. Lekin shu operatsiya holimga qaramasdan borib o'ynab olqishlarga sazovor bo'lib kelgan joylarimiz ham bo'lgan. To'g'rimi ustoz? San'at albatta qurbonlikni talab qiladi, lekin qurbon bo'lishinglarni istamayman. Sahna uchun bilmayman. Men shunaqa insonman, jonimni beraman. Barakalla. Qanaqangi rol bo'lsa, men o'ynab chiqishga harakat qilaman. San'at uchun tug'ilganmiz axir. Yashang. Chunki aktyorni o'ynagan roli elga yurtga manzur qiladi va ko'rsatadi. Xonandani qo'shig'i, shoirning she'ri. Ulardan nima qoladi? Aktyordan rol qoladi, shoirdan she'r qoladi, xonandadan qo'shiq. Demak, bizni birinchi qo'ygan poyqodamimiz, orzumiz shu bir narsa el uchun, millat uchun qoldirish bo'lsa, uning barobarida o'zimizni ruhiy dunyomizning bir go'zalligi uchun, uning kayfiyati yaxshiligi uchun xatti harakat qilib boshqalarga shu kayfiyatni ulasha olish uchun qo'ydikmi? Demak, maqsad sari tanda jonimiz bor ekan, harakatda bo'lishimiz kerak. Juda o'rinli, chiroyli. Rahmat. Habibullo do'stim, Kattaqo'rg'on teatrini ajoyib aktyorlaridan ham inson sifatida qattiq hurmat qildim shu yigitni. Chunki haligi kimning kimligini safarda bilasan deydi. Ana o'sha birda safardosh bo'lgan paytimizda chiroyli bo'ldi. Bir oyga gastrolga ketiladigan bo'lsa, birinchi 10 kunligida hamma bir-biri bilan yaxshi bo'ladi. Ikkinchi 10 kunligiga kelgan paytida ozgina yovqarashlar bo'ladi. Uchinchi 10 kunligida urushib qaytib keladi-ku. Bizda unaqa bo'lmadi. Assalomu alaykum avvalambor. Tohir aka, ustoz hamma sirni ochib tashyapsiz. Bizni teatrimizga mana shu qaynona spektakli bo'yicha rejissor kelganida boshida salgina boshqacha bo'ldi-da, tushunib olishimiz. Keyin u inson shunchalik qalbi ochiq inson ekanki, rejissorimiz, ustozimiz mana Gulbahor opam o'zlari biladilar. Shu darajada bir-birimizni tushunib yetdikki va mana shu spektaklimizni omadli bo'lib chiqishiga ham katta sabablar bo'ldi deb o'ylaymiz. Teatrimizda o'zlari ham ko'rib, biz aktyorlarimizni ko'rib, teatrimizni ko'rib, o'zlari ham qoyil qoldilar. Askar akamiz, ustozimiz. Darayapti telini, bag'layapti belini, jannat ala hazırlan, getirirem dalini. Hey dalini. Dalini? Getiram, gelinni getiram. Voy, gelin. Voy, shunday demaysanmi? Menga qara, Ilhon. Kelin deysan, kelinning ismini hech aytmaysan? Aytmadimmi? Yo'q. Keliniz ismi Zot. Zaripova.
haligi o'zini ismi shunaqami yo shunday atashadimi? Yo, ismi shunaqa Ofatxon. Voy, Ofat. Joning yonsin Ofat. Hey, tilimga o'rnashib qoldi. Juda. O'rnashmadi Jannat xola. Yopishib qoldi. Haligi menga qara. Ha. Menga qarab, bor yo'g'i sebi shumi? Kelinmi? Bu xamir juda patir. Keliningizda hamma yuklari 28 ta katta mashinaga sig'mas ekan. Xudo berdi Jannat xola, Xudo berdi. Voy, Ayos. Onang muloyimga insonni baxtli bo'lishi uchun boy badavlat bo'lishi kerak. Puli borga balla, puli yo'qqa esa tentak deyishadi desam, mendan xafa bo'ldi. Sizday insondan xafa bo'ldimmi Jannat xola? Bo'ldi, o'zim gaplashaman Jannat xola. Suyunchini bering. Suyunchi sendan o'rgilsin. Suyunchimi? Hozir olib kelaman. Hozir suyunchini olib kelaman. Ana. Mana suyunchi. Ola qol. Ol bola. Qani. Suyunchimi sen? Cho'chmang. Siz suyunchimi? Qani keldim. Stop. Men teatrda o'sha Gamlet rolini ijro qilish barobarida rahmatli O'zbekiston xalq artisti ustozimiz Turg'un Azizov sahnalashtirganlar. Aytganki, menga yo'q, hech birorta Gamletga o'xshash kerak emas. Shu paytgacha ko'rganlaring bo'lsa unut va mana bu jarayonda birortasini televideniya yoki boshqa lentalarda ko'rmagan dedi. Ustoz amri vojib, men xo'p dedimda o'ynadim. Keyin oxirida Turg'un akam o'sha premyeralarni qilib bo'lganimizdan keyin shu gapni aytdiki, "Ha" dedi, "baribir ko'rgan ekansan-a" dedi. "Nimani ko'ribman ustoz?" desam, "Mel Gibsonnikini ko'rgan ekansan" dedi. Men aynan shuni ko'rmaganman. Kinoda, ijroda sinida. Keyin mana shunaqa bo'lgan. Sizlarda ham bu qo'l urilgan asarga qaytadan murojaat qilish juda mashaqqat ekanligini shu kasb egasi sifatida men yaxshi bilaman. Sizlar oldingi ijrochilarni talqinlariga ketib qolmaslik uchun qanday izlanishlar, qanday harakatlar bo'ldi? Endi xohlaymizmi yo'qmi ustoz? Hammamiz bu kinoni yoshligimizda ko'rganmiz-da. Bir martalab ko'rmaganmiz, juda ko'plab ko'rganmiz. Men bu qaynona spektaklda ilg'or obrazini yaratgan bo'lsam, oson bo'lgani qiyinchilik taraflari emas. Ko'proq oson bo'lgan taraf birinchi o'rin Gulbahor opam, ustozim yonimizda bo'lishi. Ikkinchi o'rin Jasur Ahmatov bilan do'st ikkalamiz. Bu yoqda Ofat, hammasi o'zimiz qadrdonlarimiz, do'stlarimiz. Bir-birimizni tushunganimiz sababli menimcha yengilroq bo'ldi deb o'ylayman. Lekin Asqar aka muallim har doim aytardi, "Habib, sen chiqqaningda birinchi daraja tempda ushlab turasan. Bu asar qo'yilganda xursandmiz." Xalqda shunday naql bor. Uyalmagandan behayodan qo'rqqindi. Mayli, siz bunga qo'shilmang. Siz Ayos kelsin, birozgina sabr qiling Jannat xola. Agar sabr qilish kerak bo'lsa, demak, qabrgacha sabr qilish kerak bo'ladi-da. Unchalik emas-u. Jannat xola, hamda o'ylab qarasa, o'zingizdan o'tgan joyi bor-da. Shunday kulday, iboli, xayoli, chiroyli Sevdoni uydan haydab soldingiz. Quvib chiqardingiz Jannat xola. Yo'q, men quvib chiqarganim. Oqibatda kimni olib keldingiz uyga? Mana, qarang, kimni olib keldingiz Jannat xola? Axir uni o'zi ketib qoldi. Qayoqqa ketganini ham bilmayman. Agar bilganimda edi, hozir borib olib kelgan bo'lardim. O'zing uyni qara, egalik qil degan bo'lardi. Jannat xola, agar Sevdo qaytib kelsa, kechirgan bo'lardim. Albatta kechirardim. Yalinib yolvorardim, uyga qayttirdim. Faqat mana bu ilondan qanday qilib qutulsam ekan, shuni yordamlashib bor. Bu ilonni mana menga qo'yib bering. Ha!
Bu spektakl Kattaqo'rg'on teatrini o'sha xalqaro aloqalardagi birinchi qadami desam ham mubolag'a bo'lmaydi. Bizni o'sha xalqaro jarayonga chiqayotgan birinchi qadamlarimizdan bo'lgan va bu spektaklni sahnalashtirish bizni ustozimiz Botir aka Tugalov juda ko'p mehnatlari singan. Bu spektaklni O'zbekistonga olib kelish va sahnalashtirishda o'sha Ozarbayjon teatri bilan memorandum tuzganmiz. Bu memorandum ijrosi yuzasidan bu spektaklni biz Ozarbayjondan olib va rejissyorini ham Ozarbayjondan taklif qilganmiz. O'sha memorandum imzolash uchun u yerga borgan paytinglarda Askerov bilan ko'rishgansizlar. Albatta, albatta. Spektakllarni albatta ko'rgansizlar. Albatta, hamma shu yigit, spektakllarni shu inson shu spektaklni uddalashi haqida bir ma'lum bir qarorga kelganinglardan keyin albatta uni taklif qilgansizlar, shundaymi? Albatta, albatta. Endi men shu o'rinda bitta hammanglar uchun ham bir so'zni aytib o'tmoqni istardimki, mana rejissyor qaysi millatdan bo'lishidan qat'iy nazarda rejissyor, aktyor qaysi millatga mansubligidan qat'iy nazar u aktyor. Lekin boshqa millat vakili bo'lgan aktyorlar boshqa millat vakili bo'lgan rejissyor bilan ishlash jarayonlari qanday bo'ldi va u bizni rejissyorlarimizdan farqli o'laroq bizni sahnamiz uchun va nima bera oldi va qanaqangi ularni kamchiliklari bor ekanki biz ulardan zo'r ekanmiz. Ozarbayjonda xizmat ko'rsatgan san'at arbobi hisoblanadi. Teatrga o'sha chet eldan rejissyor birinchi marta kelgan va biz uchun, bizni ijodkorlar uchun yangi maktab yaratgan va biz uchun ham o'sha chet ellik rejissyor bilan ishlash jarayonida qizg'in jarayonlar bo'lgan. Biz ham u kishidan ko'p narsani o'rganganmiz, u kishi ham bizdan ko'p narsalarni olib ketgan va u kishini ayollari bu spektaklda musiqa bo'yicha mutaxassislari bo'lgan, musiqalarni yozgan, musiqalarini yaratgan, bu sahnalashtirish jarayonida o'zini hissasini qo'shgan. Musiqalarni aynan ko'chirmagan holatda alohida kompozitor ishlagan. Albatta, albatta. Ma'qul. Biz alohida spektaklga yaqinroq qilib, Sevda xonim bilan spektaklga kerakli ashulalarini imkon qadar yangilashga harakat qilganmiz. Sahnalashtirgandan keyin bu spektakl O'zbekistonda ham shov-shuv bo'ldi, Ozarbayjonda ham shov-shuv bo'ldi va bizni 23-yil dekabr oyida taklif qildi. Biz bu spektakl bilan ustozlarimiz bilan birga gastrolga borganimizda bu spektaklni 4 kun ikkita seansdan qo'ydik. Spektaklni namoyish qilish jarayonimizda Ozarbayjondagi butkul xalq artistlari, xizmat ko'rsatgan taniqli aktyorlar spektaklga tomoshaga kirgan. Men o'zim guvohi bo'lganman, 50 yildan beri mana shu qaynona roliga, o'sha qaynona rolini o'ynashga jur'at qilolmagan. Ularda qiziq bo'layaptiki, O'zbekiston shu anaqani spektakl sahnalashtiribdi, qaynonani qanaqa qilib o'ynayotgan. Qaynona spektakli o'sha ular kutgandan-da, biz kutgandan-da va 100% darajada emas, 200-300% darajada biz namoyish qildik. Biz ishni boshlaganimizda, qaynona spektakl boshlaganimizda birinchi Gulbahor xonim sahnaga chiqing dedi menga. Men qaynonani, men sahnaga endi kinoni ko'rganman-ku men. O'sha kinodagi qaynonani qilmoqchi bo'ldim. O'shani qilig'ini, qanaqadir bir qilig'ini qilib chiqay dedim, stop dedi. Menga kino kerak emas. Orqaga qayting. O'zingiz bo'ling. O'zingiz bo'ling. Menga o'sha kinoni qilib bermang. Bizda hozir o'sha nimani Shanxalovni, Majid Shanxalovni piyesasi bo'yicha spektakl qo'yamiz dedi. Biz kino qo'ymaymiz. Kinodagi hali qo'g'irchoqlar bor-ku, unaqa narsalar qilmaymiz. Uni o'sha kinoni qo'ygan rejissyor shunday o'ylab topgan. Shunday ko'rgan. Ko'rgan u. Lekin biz boshqacha qilamiz deb, shuni boshqacha o'sha sahna bo'yicha, o'sha Nasiba Zeynalova o'sha teatrda o'ynagan u. Mana shu bo'yicha biz ketdik. Lekin o'shani narsalarini menga qildirmadi. O'zingdan kelib chiq, sen o'zing bo'l qaynona. Sen shundoq ham o'xshaysan unga. Juda ham o'xshab ketasan. Shuning uchun u narsalarni qilma dedi. Shuning uchun mana shu ishlash jarayonida bilasizmi, Ozarbayjonlar bilan biz o'sha rejissyor bilan bilasizmi, biz qarindosh, xuddi bizning qarindoshimiz u. Oddiy mana rejissyor kelsa qanaqa qo'rqiladi-yu, qo'rqamiz. Qanaqa qo'rqamiz-u, unaqa qo'rqish bo'lmadi. Biz qarindoshimiz, biz akamiz, meni ukam bo'ldi u. Biz bilan har kun birga o'tirdi, birga turdi, birga spektakl o'ynadik, birga dam oldik, birga shunaqangi bir qarindosh bo'lib ketdik-da. Shunaqa bir yaqinlik bo'ldi. Keyin men o'sha Ozarbayjonga borganimda, meni maqtanadigan tomonim 50 yildan keyin men birinchi o'ynab boryapman. Mana shuni Nasiba Zeynalova
o'sha SSR xalq artisti Ozarbayjonni akademik musiqali teatrda mana shuni kiyib o'ynagan ekanlar. Mana ko'ryapsizmi? Shu Mana buni, libosni. mana rummol, mana buni menga sovg'a qilishdi. Barakalla. Shuni sovg'a qilishdi menga. Tabriklaymiz. Bu sharafga kamdan kam aktyorlar, kamdan kam aktrisalar ega bo'ladi. Haqiqatdan. Shunday bir ulug' el, yurt va butun dunyo tanigan san'atkor buni behudadan behudaga sizga berishmagan. Chunki siz shu libosni kiyib yurishga arziydigan inson ekanligingiz, arziydigan bir mahoratga ega bo'lgan san'atkor ekanligingizni dalili bu. Ham baxtli. Sharaf bilan hisoblaymiz, tabriklaymiz sharafli, sizni. rahmat. opa. Jannat xola, bu kelinligizni yuklarim namuncha og'ir bo'lmasa, itning bolasi. Voy astag'firulloh, astag'firulloh. Voy nimalar deyapsan? Astag'firulloh. Demayman. Og'ir ekan. Otasi Saidlardan. Saidlardan. Qani ol. Otasi Saidlardan axir. Nimalar deyapsan, ha? Voy. Astag'firullah. Astag'firullah. Jannat xola, kelin emas. Kelinlarning podshohi kelyapti xonadoningizga. Asar bo'yicha bitta juda haligi nimaroq jiyaningiz bo'ladi, suyukli deb ataladi-yu, lekin uni zamirida juda ko'plab hali aytganimdek manfaat yotadigan. Lekin mana Javlonbek ham, siz ham mana shu ko'rsatuvga juda bir chiroyli, yaxshi tashrifinglardan men ham quvondim, kollektivimiz ham quvonchda. Chunki shu spektakldan kichkinagina bitta detal bor-da. Ha. Bu yigit ham mana o'sha Ozarbayjoncha, Kavkazliklarga xos bo'lgan bosh kiyim, endi boshqa tomonlari o'zimiz o'zbekcha-yu, yana nima o'zgarish bor? Men bu Ali rolida aslida dublyorman. Qisqacha tarixini aytmoqchiman. Hozir mana shu Shunda zalda o'tirganimda spektaklni boshdan oxirigacha ko'rganmanda, ko'nglimdan shunday bir narsa o'tganki, mana shu Ali roliga dublyor bo'laman. Eslasangiz sizga ham aytdim. Ali roliga dublyor bo'laman va shuni o'ynayman deb niyat qilgan edim. Pinxona tayyorlanib yurgan edim. Bu gapni aytish biz uchun, jamoamiz uchun hayajonli. Mahoratli aktyor marhum Na'matullo aka Salimov bu rolni birinchi bor ijro etganlar. U kishi Ozarbayjonda ham, katta sahnada ham juda katta muvaffaqiyat bilan o'ynagan bu rolni va O'zbekiston televideniyasi arxivida saqlanayotgan o'sha spektaklimizni syomkasida Na'matullo akam rahmatli rol o'ynaganlar. Sizga yana bir ishim bor-da. Bittagina iltimosim. Oxirgisi. Jonam, shuni ham hal qilib bering. Senga barmoqni bersa, qo'li bilan olib ketay deysan, ha? O'tiring. Yo'q, o'tirmayman. O'tiring. Yo'q, o'tirmayman. Ha, gapir. Ha, Gapir, nima deysan? haligi Sadoqat sizning qo'shningiz. Ha. Shu siz nima desangiz, Sadoqat yo'q demaydi. Yo'q demaydi. Gapir. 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 Ammajon. Mana shu Sadoqatni menga olib bering. Shuni ishqida o'laman, ammajon. Sadoqat. Hey! Gul kechagina Gulnorni dastida o'layotganding-ku, nima bo'ldi? Ha? Hey, senchi biror bir ayol bilan oxirigacha yasha olmaysan, ha? To'g'rida, amma. Erkak kishi tog'asiga o'xshaydi. Men esa sizga o'xshayman. Bilasizmi nega? Nega? Chunki men xotinlar bilan chiqisha olmayman. Siz esa kelinlar bilan chiqisha olmaysiz. Oshirib yubordim. Hazır ammajon. O'shandan keyin ko'rishamiz, amma. Sog' bo'ling, ammajon. Sog' bo'ling. Men uchun juda ham hayajonli bo'ldi. Yaqindagina mana shu teatrimizda bo'lib o'tgan namoyishda shunchalik tomoshabin ko'p keldiki, Tohir aka. Har doim spektaklimizga tomoshabin ko'p kelmaydi. Mana shu rahbarimiz boshchiligida ochiq kassa tashkil qilganmiz va mana shu ochiq kassaga 100 dan ortiq tomoshabin keldi. Bu biz uchun juda ham katta yutuq. Va mana shu tomoshabinlar aynan qaynonani va aynan o'sha obrazlarni yorqinligini ko'rib, uni o'sha ommaviy axborot vositalarida, ijtimoiy tarmoqlarda biz tarqatgan ma'lumotlarni ko'rib kelishdi va o'sha yerdagi tomoshabinlarni bizga nisbatan mehrini ko'rib, chalgan qarsaklarini ko'rib juda ham baxtiyor bo'ldim aktyor sifatida.
Shuning uchun jamoaga katta rahmat va kelgusi ishlarimizga ulkan muvaffaqiyatlar, omadlar tilayman. Yaltoq, seni bir darding bor. Hammajon. Bir darding bor. Jonim. Ya oldin qarzingni to'laysan, keyin oldin qarzingni ber, olgan qarzlaringni ber. Bo'ldi, Hammajon, siz shu arzimagan 50 manatni ham qarz deb yuribsizmi? Ya 50 manat senga pul bo'lmay qoldimi? Hozir uni nimalarga ishlatish mumkinligini aytaymi senga? Bilmaysanmi? Hammajon. Gapir. Siz orzu qilgan kelinni tushimda ko'rdim. Voy. Tushingda? Nima ko'rding? Gapir. Qani edi, tushimda o'zingiz bo'lsangiz-u, hammasini o'z ko'zingiz bilan ko'rsangiz edi. Xo'p, nima ko'rding? Tasavvur qiling. Men osmonning 7-qavatidaman. 9-qavatida esa oppoq sochli, chiroyli kiyingan, oppoq nur yog'ilib turgan bir nuroniy mo'ysafid. Qo'lida tasbihi bor. Xo'sh, tasbih o'giryapti. Shaq. Shunday menga qaradi-da. Ey mening qarzdor bandam, agar jannat ammangga qarzlaringni qaytarmoqchi bo'lsang, agar jannat ammang jannatga tushmoqchi bo'lsa, senga fitr sadaqa bersin dedi. Senga bir tiya bermayman. Bor. Bermayman. Bor. 100 manatgina qarz bering. Yo. Voy, o'ylab gapiryapsanmi? Oldingi qarzlaringni to'lamasdan yana qarz so'rayapsanmi? Hech qanaqa bermayman. Bor, bo'ldi. Jonim amma, ayol uchun bering, o'g'lingiz uchun bering. Jonim amma, qaytaraman. Bo'pti. Lekin meni sharmanda qilding. Bor joyingga o'tir. Bo'ldi. Bor, bersan bera qolay. Spektaklimiz mana shunaqa yorqin lavhalardan iborat. Tomoshabinlarimizni lutfan taklif etamiz. Marhamat, tashrif buyurishsin. Ajoyib lavha bo'ldi. Inshaalloh hali to'liq spektaklni ko'rib turib yana bitta yayrash niyatim bor. Yo Katta Qo'rg'onga borib ko'raman yoki sizlar Katta Qo'rg'onga boring. Xo'p bo'ladi. Endi men hali Gulbahor opa teatr san'atida oilaviy ijod qiladigan insonlar bu juda matonatli va sadoqatli va juda ichki kuchga ega bo'lgan insonlar bo'ladi. Haqiqatdan. Nimagaki boshqa kasblarga, boshqa bir hunarlarga o'xshab turib ertalab 9 da boshlab kechqurun 5 da ish tugaydi degani emas. Bu teatr ishi me'yori belgilanmagan holatda umr bo'yi davom etadigan bir ish. Bunga oilaviy bosh qo'shish o'zining mashaqqatlari juda bisyor. Chunki har bitta aktyorning, aktrisaning orqasida oilasi bor. Bu juftlikning ham orqasida o'zini oilasi bor. Sizga o'xshagan kelinimizni qaynanasi bor. To'ppa-to'g'ri. Farzandlari bor. Ularning yana qoshqovog'i bor. Barchasini chidam va bardosh bilan yengish degan o'zi bo'lmaydi. Ana shunda kelin haqida gapirdim-ku, kuyovning o'zini juda yuksak ma'nodagi aql va zakovati talab qilinadigan daqiqalar o'zidan kelib chiqadi. Chunki hayot bu. Bu yog'iga qarasa onasi, bu yog'iga qarasa umr yo'ldoshi. Qaysi bittasidan voz kechib bo'ladi? Bir barmog'ingizni kesib tasha olmaysiz-ku. Xuddi shunday toshu tarozining pallasini baravar ushlab kelishday mashaqqatli ish ana o'shanda erkakning, yigitning zimmasiga tushadi. Boshqa kasblarda bu narsalar uncha-muncha yengilroq o'tib ketishi mumkin, lekin bu kasbda juda katta matonat va kuch talab qiladi. Marhamat, suhbat sizni oilangizga. Katta rahmat. Shu jamoada avvalo oilam bilan ish faoliyatimni boshlab birgalikda yelkama-yelka bo'lib kelayotgan vaqtlarimiz juda ham go'zal bo'lib o'tyapti. Allohga behisob shukr. Ikkalamiz ham o'zimiz sevgan kasbdamiz. To'g'ri aytdingiz, haqiqatdan ham bir go'zallikni dunyoga kelishiga uni orqasida juda ham katta mehnat yotibdi, mashaqqat yotibdi. Bu mehnatlarda, bu mashaqqatlarda teatrimizdagi ustozlarimizga suyanamiz, rahbariyatimizga suyanamiz. Qaynona spektaklida Ozarbayjondan
judayam bir chiroyli taassurotda qaytganmiz. Hech qaysi spektaklda sahnada chiqib 10 marta poklon qilmaganman. Lekin o'sha spektakl tugagandan keyin 10 marta poklon qilganmiz mana shu jamoa bilan. Demak, olqishlar shunga yarasha bo'lganda. Chunki yarim soat chiqib keta olmaganmiz, o'rnidan tik turib qarsak chalishyapti, biz chiqib keta olmayapmiz. Keyin o'sha Asqar muallim deb o'zimiz aytaveringlar muallim deb turib murojaat qilaveringlar deyishganida keyin o'sha ko'nikib qoldik bu so'zga. Er xotin ikkalamiz ijod qilayotganimizni ko'rib juda ham xursand bo'ldi ustoz. Keyin o'zini tishini arasida saqlab qo'ygan bir ashulasi bor ekan. Shu ashulamni men ikkalangga yozib beraman. Hadya qilaman sizlarga. Shuni qachondir o'zlaringiz qaytadan sayqal qilinglar-da, shuni ijro etinglar, men ruxsat beraman degandan keyin juda ham boshimiz osmonga yetgan. Keyin bir xonaga kirib o'zi fortepiyano chalib bizga ijro etib bergan. Biz yo'l yo'riqlarini ko'rsatdi. Tasvirga olganmiz. Xudo xohlasa u ham yaqin kunlarda o'sha xalqimizga taqdim qilamiz. U ashula ham hozir ish jarayonida. Bugun tayyor holatda yo'qmi? Bugun endi afsus. Bugun shuni premyerasini o'tkazganimizda. Bugungi ashulamiz ham premyera. Bu hali ko'rsatuvga ijro etmadik bu ashulani ham. Bu ham yangi, sho'x. Navbat bersalaringiz o'sha ashulani aytib beramiz. Navbat beramiz, oldin kelinni ham ikki og'iz dardlarini aytsin-da. Men shunchalar maqtab, toshu tarozini baravar olib ketadigan ukamiz deb tursam-u, siz kelinga so'z bermasdan qo'shiqqa o'tib ketasizmi? Marhamat singlim, gapiring. Turmush o'rtog'im bilan shu sohada birga ishlayotganimdan juda ham xursandman. Bu menga juda ham katta yordam beradi. Ularni shu sohada ekanliklari tushunadilar, yordamlashadilar joyi kelganda. Qaynona qaynotam ham qo'llab-quvvatlaydilar birga ijodimizda. Ular ham qaysidir paytlarda yordam beradilar, tushunadilar. Baribir kelinlik vazifamni uddalashga qiynalib qolaman. Shu paytlarda juda ham xursand qiladi bizani tushunishlari. Barakalloh. Bugun to'yimiz bo'lganiga 10 yil bo'ldi. Bilasan, bu 10 yil ichida bir daqiqa ham seni sevmasa yashamadim. Bu yozgan musiqamni senga bag'ishladim. Yangi kelgan paytlarimdan shu katta spektakllarda rollar berildi. Menimcha bu har bir aktrisaning orzusi, chet el asarlarida o'ynash yoki rejissyorlar bilan ishlash. Menga shu baxt nasib qildi. Xursandman. Rolim kichkina bo'lsa ham o'sha sahnaga chiqqanimni o'zi katta baxt men uchun. Hammasi kichkinadan boshlanadi. Birinchi kelin bo'ladi, keyin qaynona bo'ladi. Marhamat, xullas ko'rsatuvimizni mana shu joyi shu oilaga bag'ishlanadi. Sizlar qadamini avaylab o'tadi yor ataylab, erkalanadi tinmay mani shaydo aylab. Qadamini avaylab o'taman ataylab, erkalanaman tinmay sizni shaydo aylab. Nozigoyim guloyim, so'zlaring ham muloyim, xo'p degin yor bo'loyim, xo'pmi oyim oyim. Bu oyim oyim oyim, bu oyim oyim oyim, yoqim toyim toyim toyim, yoqim toyim toyim toyim. Bu oyim oyim oyim, bu oyim oyim oyim, yoqim toyim toyim toyim, yoqim toyim toyim toyim. Ajoyib
tarashing tarashing sen qizaloq yuragimdan urding ey bo'lay umr yo'ldoshing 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 nozigoyim guloyim so'zlaring ham muloyim xo'p degin yor bo'layim xo'pmi oyim oyim bu oyim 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 bu oyim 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 yoqim toyim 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 yoqim toyim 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 bu oyim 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 bu oyim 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 yoqim toyim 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 yoqim toyim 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 nozigoyim guloyim so'zlaring ham muloyim xo'p degin yor bo'layim xo'pmi oyim oyim bu oyim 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 bu oyim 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 yoqim toyim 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 yoqim toyim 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 bu oyim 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 bu oyim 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 yoqim toyim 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 yoqim toyim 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 layla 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 Rahmat. Katta rahmat. Keyingi paytlarda juda ko'p davlatlarga boramiz-ku. Shu davlatlarga borganimizda til, o'sha borgan davlatimizni tilini o'rganishga harakat qilamiz-da. Endi rus tillarini bilamiz. Masalan, turk tilini bilamiz. Aytaylik, men tojik tilini ham bilaman. Men hozir shu Ozarbayjonni juda ham Ozarbayjonga bo'lgan nimam boshqacha bo'ldi-da, shu qaynonani o'ynaganimdan keyin. Mehr muhabbatim ortdi. Masalan, hozir ruxsat bersangiz, bitta jadid Ozarbayjonni jadidi Mikhail Mushfiqni shunaqa bir go'zal she'ri bor. Ozarbayjon tilida aytib bersam. Juda maqsadga muvofiq bo'lardi. Marhamat, tinglaymiz. Bunar son misralar. Farz et ki bir küley edim. Esip geçtim hayatından. Ya da bir yağmur, sel oldum çöllerde. Sonra torpak çekti suyu canına. Yok olup gitti. Belki rüya idi. Senin için bu yandın ve bu yandın bitti. Beni güzel hatırla. Sana unutulmaz geceler bıraktım. Sana en yargın sabahlar, gülüşümü, gözlerimi, sonra sesimi bıraktım. Söylenmemiş salamlar bıraktım her günce. Vidalar bıraktım dayanacaklara. Ne aktararsan bir sevdanın içinde artıklamasıyla bıraktım arkamda. Beni güzel hatırla. Sayfalarca mektup bıraktım sana. Şiirler yazdım her gece. Çoğunu okutmadım. Sakladım günahımı, sevabını içimde. Sessize gittim. Sen de evvelkiler kimi, sen de başa düşmedim. Beni güzel hatırla. İzlerinde yuxuya gittiğimi düşün. Saçını okşadığımı, şu yan allarını istimi düşün. Sevinçli olduğun alları getir gözünün önüne, alnından öptüğüm dakikaları düşün. Birazdan kapını dayayacağımı düşün. Tecrüblendirmeyi seviyorum, bilirsen. Bu da sana yine son sürprizim olsun. Şimdi seninle yaşanan günleri ateşe veririm. Beni güzel hatırla. Beni güzel hatırla. Getirem. Yashang. O'zga millat vakillarini tilida juda ular singari ravon bo'lmasa ham harakatning o'zini sezganligida shu millatning bu millatga bo'lgan mehr muhabbati, hurmati oshadi. Ay cennet, ay cennet. Ne var yana? Ay cennet. Aman! Aman, aman, aman! Gördün? Buna öyle
yashayverar, ne de dev yapayverar. Hozirgi kelinlar o'tin yorish, uy isitishni bilarmidi? Kechagi kun bugunga o'xshamas. Bunaqa eski fikrlardan yiroq bo'l. Sen hali suvga olib borib, suvsiz olib keladigan kelinlarni ko'rmabsan. Muloyim, menga bu kelin umuman to'g'ri kelmaydi. U shaytonning o'zginasi. Qo'lidan biror bir ish kelmaydi. Hamma narsani sinchkovlik bilan qiladi. Shifokor bo'lganidan keyin xato qilishni xohlamaydi. Jannat, bir oyog'imiz go'rda, bir oyog'imiz yerda bo'lsa, bu yog'iga tik totuv yashashni o'ylaylik. Hey, nimalar deyapsan, Muloyim? Endi o'lamiz deb jahannam o'tida yashashim kerakmi? Men davlatli qiz olganlarga havas qilaman. Meni o'g'lim esa qayoqdagidir tag tugi yo'qqa o'ylandi qo'ydi. Men voy kelining sevdani hech qanday boshqa kelinga almashtirmayman. Voy, boshqalardan ortig'i bo'lsa bordir-u, kamchiligi yo'q. Menga bu kelin umuman to'g'ri kelmaydi. Kelin nima ekan? Supurgi ekan. Qayerga qo'ysa o'sha yerda turish kerak ekan. Men sizga supurgi nima ekanligini ko'rsatib qo'yaman, Jannat xonim. Mashhadi Kozim bey, hay o'g'il bermay har balo bugun. Voy, hey, menga qara. Kimsan, ha? Masha pashalaring qolib, endi Mashhadi Kozim beyga yopishib ketdingmi, ha? Qaynataginam, Masha duchka. Men bilaman. Men yaxshi bilaman. Siz nega erta o'lib ketganingizni men yaxshi bilaman. Mana shu xotin sizni erta o'lib ketishingizga sababchi bo'lgan. Oh, qaynataginam. Nimalar deyapsan, ha? Lachar. Qaysi? Shunaqami? Shoshmay turing. Shunaqa. Jannatmisiz, jahannammisiz menga umuman farqi yo'q. Men ketayapman. Xullas, avvaliga go'zallik saloniga, undan keyin manikyur, pedikyur, so'ngra futbolga boraman. Men kelgunga qadar mana bu uy sizning ixtiyoringizda. Qanday xohlasangiz shunday o'tiring. Borgan joyingda oyog'ing sinsin. Iloyi u dunyoyi bu dunyoga qaytib kelma. Mana shunaqa. Mana. Tamom, vassalom. Ana shunaqa. Tamom, vassalom emish. Menga qara, ichkarida hamma gapirganlarimiz to'g'rimidi? To'ppa-to'g'ri. Rostmi? Voy, ismini aytmading? Ismi nima edi uni? Aytmadimmi? Yo'q, aytmading. Otasi. Said beylardan. Voy, Onasi. Shakir Xolov. Voy, bir tomoni Saidlardan, bir tomoni Kechirasiz meni. Mana shu mikrofonni siz Rahmat. Hay, menga qara. Bir tomoni Saidlardan, bir tomoni beylardan, yana bir tomoni xon avlodidan. Voy, jonim qurbon bo'lsin bunday kelinga. Yasha. Nima deding? Qaytar haligi gapingni. Otasi. Said beylardan. Onasi. Shakir Xolovlardan. Oy, menga qara, qizi otini aytmading? Oti nima edi? Aytmadimmi? Yo'q. Qiz ismimi? Ismi. Zab kepsizda. Ofatxon. Ofat. Haligi o'zini ismi shunaqami? Yo'q. Haqiqiy ismi Ofatxon. Ofat. Hey, joning yonsin. Ofat. Haligi tilimga yaxshi haligi o'rnashib qoldi. Yopishib qoldi, Jannat xola. Yopishib qoldi. Shunaqa degan. Bor yo'g'i sevish shumi, ha? Bular bor yo'g'i boshlanishi. Keliningizda hamma sefi. 28 ta mashinaga ham sig'mas ekan. Voy, rostdan. Rosti. Menga qara, onang muloyimga, insonni baxtli bo'lish uchun boy badavlat bo'lish kerak. Boyga balli, kambag'alga esa tentak deyishadi desam, meni xafa bo'lib turibdi.
Sizdan xafa bo'ldim. Mendan. Sizday insondan xafa bo'ldim. Jannat xola. O'tiring. O'tira qol. Mana, ana, bor joyingga o'tir, bor senim. Bor, ko'zimga ko'rinma. Bor. Juda yaxshi. Aktyorlar bilan birgalikda hamsuhbat bo'lishni maroqli tomoni shundan iboratki, improvizatsiya deydi-ku. Hozir mana shu yerni o'zida biringlar shu darajada tushunib, bir-biringlarni nafasinglardan, ko'z qarashinglardan anglab turishinglar bu hammaga ham emas. Bu demak tepadan yuqtirgan qalb egalari bular aktyorlar uchun. Biror bir to'xtatishlarsiz, birortir voy o'xshamay qoldi degan gaplarsiz ko'rsatuvimiz shu darajada chiroyli davom etyapti. Bundan bizni ijodkorlarimiz ham ekran orqasida turib, kamera orqasida turib tahsinlar aytishyapti va sizlarga rahmatlar aytishyapti. Qaynona spektakli bizni xalqaro aloqalarimizni kashf qilgan. Bu qaynona spektaklidan keyin o'sha xalqaro Ozarbayjon bilan hamkorlik qilganimizdan keyin xalqaro aloqalarimiz kengaydi. Biz juda ko'p davlatlar bilan 20 dan ortiq davlatlar bilan hamkorlik aloqalarini boshladik. Xalqaro aloqalarimiz kengayib 20 dan ortiq davlatlar bilan, davlat teatrlari bilan biz hamkorlik aloqalarini boshlaganmiz va shunga o'xshash mana shunaqa qaynonaga o'xshash spektaklarini biz sahnalashtiryapmiz va yana sahnalashtirish jarayonidamiz. Mana 25-yil ham 5 ta davlatga bordik jamoamiz bilan. O'sha Dubay, Singapur, Malayziya, Indoneziya davlatlariga, Tailandlarga bordik va moddiy texnik baza bugungi kunda teatrda og'riqli nuqtalariga to'xtalayotgan bo'lsak, bugungi kunda hurmatli prezidentimiz tomonidan madaniyat san'at sohasiga juda katta e'tibor qaratilyapti va bu borada juda katta ishlar olib borilyapti. Shu teatrga tomoshabinni kelishiyu moddiy texnik bazasi teatrda bugungi kundagi og'riqli nuqtalarini yo'q qilish maqsadida teatrni kamikussiz zamon bugungi kunda o'sha zamon talabida teatrga olib kelish borasida juda katta ishlar olib borilyapti va bu bo'yicha 25-yilda viloyat hokimimiz Adiz Muzaffarovich 2 marta 1 milliarddan pul berib bizni moddiy texnik bazalarimizni yangilab berdi va mana shu 5 ta davlatga borishimizga bizga 1,5 milliarddan oshiqroq pul berib bizni rag'batlantirib mana shunaqa gastrollarimizni tashkil qilib beryapti. O'ylaymanki, bugungi kunda teatrimizda muammolar yo'q emas. Bu hamma teatrda ham bor, lekin bizni teatrimizda deyarli muammolarimiz yechildi. O'sha viloyat hokimimizni, vazirimizni, hurmatli prezidentimizni madaniyat san'at sohasiga qaratayotgan e'tiborlari natijasida bizni bugungi kunda teatrimizda deyarli ehtiyojlarimiz yechildi va yaqinda shahrimiz hokimi Gavhar Zairovnani teatrimiz ijodkorlari bilan uchrashuvga tashrif buyurgan vaqtida o'sha shahar hokimimiz bizni bugungi kundagi erishayotgan yutuqlarimiz, qilayotgan ishlarimizni ko'rib, o'z ko'zi bilan ko'rib, teatrimizni mana shu ijodkorlarimizga shart-sharoit yaratish maqsadida, ya'ni ijodkorlarimizni o'zini grim xonalariga o'sha zamon talabidagi jihozlar bilan jihozlab berish va o'sha kamchiliklarimizni bartaraf qilish maqsadida 200 million pul berdi. Shu uzoq hududlardan, olis hududlardan turib ishlab kelayotgan ijodkorlarimiz bor. 100 kilometr, 80 kilometr joylardan bizni teatrimizdagi ijodkorlar uzoqdan qatnaydi. Ba'zida o'sha teatr spektakllar kechqurun bo'lib qoladi. Ba'zida ertalab 8 da biz o'sha aytilgan manzilga gastrolga borishimiz kerak bo'ladi. Ular kechasi tong sahar soat 4 ta, 5 ta turib kelish kerak bo'ladi. Ularga noqulaylik tug'iladi. Va mana shu dardlarimizni hokimimiz eshitib, 1 yil davomida men sizlarga 30 kishilik, 40 kishilik xizmat uyi qurib beraman deb davlat dasturiga kirgizib qurib beraman deb bizga mana shunaqa xizmat uylarini qurib berishda o'sha ish jarayonlari boshlandi. Juda yaxshi. Viloyat markazidan teatrimiz 70 kilometr uzoqlikda joylashgan va bizga viloyat markazida unchalik qiyin emas, lekin bitta shaharda tomoshabinni teatrga olib kelish juda qiyin. Lekin biz targ'ib qildik, reklama qildik, PR qildik, spektakllar o'z ustimizda ishladik va shu darajaga yetdikki, 2 oydan beri tomoshabin o'z oyog'i bilan biz majburlaganmiz ochiq kassaga tashrif beryapti. Bu o'ylaymanki, bizni mana shu ijodkorlarimiz, ustozlarimizni qilayotgan mehnatini samarasi deb o'ylayman. Yashang. Bitta narsa aytmoqchi edim. Ana shu masalan men 50 yil ishlayotgan bo'lsam, 50 yilda bitta orzu qilganman deb bir narsani. Shu orzuyimga yaqinda erishdim. Qanday deng?
mana shu teatrimizga o'sha birinchi toifali maqomi berildi yaqinda. 50 yil davomida bu narsa shu paytgacha masalan 105 yil bo'lsa shu paytgacha shu toifa yo'q edi. Mana yaqindagina birinchi toifali maqomi berildi. Bu uchun prezidentimizga, vazirligimizga katta minnatdorchilik bildiramiz. Sizlarni tabriklaymiz. Mana shuncha yillik marhum ustozlarni, bugungi kunda ularni ishini davom ettirayotgan siz shogirdlarni mehnatinglarni mahsuli ro'yobga chiqqani bilan sizlarni muborakbod etamiz. Qani, bitta quchoqlashinglar. Jannat xola. Sevda qani qizim? Voh. Jannat xola. Siz bu uyda quyosh bo'lsangiz, Sevda oy. Xonadoningiz quyoshdek, oydek charaqlab tursin. Hamisha tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Ha, oyijon. Oyijon? Voy, Ayos. Ana. Men senga Ayos keldi. Voy, Ayos. Voy, keldi. Uzoq yo'lni yaqin qilib, mehr bilan, muhabbat bilan mana shu joyga taklifni qabul qilib kelganinglar uchun sizlarga rahmatimizni izhor qilamiz. Kattaqo'rg'on teatrining ijodi yuksaklarda uzoq yillar porlab turishining tilakdoshimiz va shu yerda bugun zahmat chekib mehnat qilayotgan aktyor aktrisalarimizning ijod mahsullari kelajak avlodlar uchun o'rnak bo'lib, ularning qalbidagi orzulari ro'yobga chiqib, ana shunday asarlar, shunday rollar, shunday ijodiy qoniqishlarga ega bo'ldim degan bir mamnuniyat paydo bo'lishini tilab qolgan bo'lardim. Barchalarga katta rahmat. Albatta bugungi ko'rsatuvimizni boshlanishi Qaynona spektaklining chiroyli bir lavhasi bilan boshlangan bo'lsa, men xayrlashish degan narsani unchalar yoqtirmayman. Sizlarga ko'rishguncha deb qolaman va ana o'sha Qaynona spektaklining butun dunyo xalqlari biladigan chiroyli bir musiqasi va qo'shig'i bor. Ana o'sha bilan barham toptirsak qanday bo'ladi? Marhamat. Mehribanlık saadettir, mehribanlık saadettir, saadeti yaşadadır. Ömrün şevki mehabbettir, ömrün şevki mehabbettir, mehabbeti yaşadadır. Ömrün şevki mehabbettir, ömrün şevki mehabbettir, mehabbeti yaşadadır. Üstümüzden geçti külek, üstümüzden geçti külek, şen zarafat şirin kelek. Biz mehriban aileyik, biz mehriban aileyik, gelin dostlar diye gülek. Biz mehriban aileyik, biz mehriban aileyik, gelin dostlar diye gülek. Üstümüzden geçti külek, üstümüzden geçti külek, şen zarafat şirin kelek. Biz mehriban aileyik, biz mehriban aileyik, gelin dostlar diye gülek. Biz mehriban aileyik, biz mehriban aileyik, gelin dostlar diye gülek. Her bireden nur yağdıran mehribanlık ışığıdır. Mehabbetle yanan çırak, mehabbetle yanan çırak, yüreklerde ışığıdır. Mehabbetle yanan çırak, mehabbetle yanan çırak, yüreklerde ışığıdır. Mehabbetle
yanan çırak, mehabbetle yanan çırak yüreklerde ışıldır. Mehabbetle yanan çırak, mehabbetle yanan çırak yüreklerde ışıldır. Ey yüreklerde ışıldır.